Assalomu alaykum aziz dindoshlar. 33-chi darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda Bod. Harfini yozishni hamda o'qishni o'rganamiz. Ushbu harfni yozish masalasiga keladigan bo'lsak, birinchi, bu harf biz o'tgan sot harfimiz bilan bir xil yoziladi. Sizda biz sot harfini o'tgandik mana. Usta nuqtasi yo'q edi. So'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida alohida holatda ham sot harfi bilan bir xil yoziladi. Biz buni sot harfini o'tganimizda to'liq yozib ko'rsatib bergandim. Faqatgina farqi ustida nuqtachasi bor mana. Deyk, nuqtachasi bo'lsa bugun o'tadigan harfimiz bod harfi bo'ladi. Nuqtachasi yo'q bo'ladigan bo'lsa past yozib qo'ydim. Bu sot harfi bo'ladi. Endi yozilish masalasi menimcha muammo qolmadi. Endi bu qaysi harf degan masalaga kelsak. Bu qaysi harf desek, bu bod harfi deb ataladi. Ushbu harf dunyoning hech qaysi alifbosi yo'q ekan. Masalan, bizda A harfi bor, Tojikistonda A harfi bor, Qirg'izistonda A harfi bor, Inglislarda A harfi bor. Butun dunyoda masalan ko'p qismida A harfi bor. Lekin aynan mana shu harf faqatgina arablarga tegishli ekan. Boshqa hech qaysi dunyo davlatlarida yo'q ekan. Demak, ismi tushunarli. Bod harfi hisoblanar ekan. O'zimizda D ga nisbatan yaqin. Lekin D deb o'qimaymiz. Nisbatan D ga yaqin, shuning uchun men to'lqinlar qo'yib qo'ydim. Yana buni hozir misollarda o'qiyotganda tushuntirib beraman. Keyin ustida cho'pcha kelsa O qiladi. Masalan, R ustiga kelsa Ro, Qo. Ha, masalan, S ustiga kelsa So. Buni ustiga kelsa ham bu Bo holatda o'qiladi ekan. Demak, bu yozilish va asosiy qoidasini aytib o'tdik. Endi buni qanday aytish bo'yicha ozgina mashqlarni ko'rib o'tamiz. Hamda undan keyin kitobdagi so'zlarni birgalikda o'qiymiz. Qarang endi bod harfini o'qishni o'rganamiz. Qarang, bu harfni o'qish uchun mana tilimiz tepa tarafga tegadi, to'g'rimi? Mana tepa tishlarimizga mana ikkita tarafiga tilimiz ishqalanishi kerak. Chap tomoni hamda o'ng tomoni shu ikkita tishimizga chiqadi. Masalan, tasavvur qiling, bu til bo'ladigan bo'lsa, bunda til keladi-da, tepa tishga mana ikkita tarafi yaxshilab ishqalanadi, qattiq ishqalanadi-da manaqa. Ishqalanib, bu tilning oldi, mana oldi tarafimizga tegadi mana. Bu taraf lekin ikkita tishga ishqalanish kerak. Hamda tilning orqa tarafi ko'tarilish kerak. Tushunarlimi? Til keladi, ikkita tarafga ishqalanadi, hamda oldinga tegadi-da, orqa taraf ko'tarilish kerak. Shunda ushbu bod harfi chiqadi. Shuni endi mashq qilamiz. Agar tilingiz ikkita tarafini ikkita tishingizga ishqalolmaydigan bo'lsangiz, tilingizni faqatgina bitta tarafini ishqalab chiqarsangiz ham bo'ladi. Masalan, mana bu tarafga tilingizni qattiq chap tarafdan osonroq deyishadi ko'plar. Tilingizni chap tarafiga tishlaringizga yaxshilab ishqalab qattiq tegadi va tilingiz oldi qismiga qattiq tegmaydi. Shunchaki sekin tegadi. Mana chap tarafdan ham ishqalab chiqarsangiz bo'ladi mana. Demak, chap taraf chizgi tiliz nima qilar ekan? Qattiq tegadi, lekin oldi muncha qattiq tegmaydi. Shuning uchun sariq deb berilgan. Mana bu taraflar esa qattiq ishqalanish kerak. Agar siz ikki tarafdan ishqalab chiqara olsangiz juda afzal bo'ladi. Agar ikki tarafdan chiqara olmasangiz bu harfni tilingizni faqat tishini chap tarafga chiqarib chiqarsangiz ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa faqat o'ng tarafga ishqalab ham bu bod harfini chiqarsangiz bo'ladi. Lekin ulamolar afzali shu til ikkita tarafga ikkita tishga ishqalanib oldiga tegish kerak deyiladi. Hamda tilning orqa tarafi ko'tarilish kerak bo'ladi. Bu endi sal qiyinroq hisoblanadi. Chunki bu butun dunyo alifbosida yo'q ekan. Endi sal buni mashq qilasizlar, xudo xolasi o'xshab ketadi. Men hozir yana buni aytish bo'yicha yana Shayx Alijon Qorining maslahatlarini hozir qo'yib beraman. Yana ham yaxshiroq tushunib olasizlar, xudo xolasi. Til o'rtasi bu. Til uchi bu. Endi til uchini aytishdan oldin til yoni bor. Bod harfini mahraji endi til yoni bo'ladi. Endi biz til yoni deyilganda til yonini o'sha o'ng tarafi bo'lsin, ha? Yoki bu tarafdan chap bo'lsin, yoki bo'lmasa ikki tarafdan, ha? Mana shu holatda til uchini bitishidan avvalgi masofada til yonlari deyilganda mana shu holni tushunishimiz kerak. Albatta, hozir suratda ko'rganimizda buni yana ham tushunamiz. Bu yerdan demak yo o'ng tarafdan bo'lsin, yoki chap tarafdan bo'lsin. Ba'zi ulamolar, mana Misr ulamolari, Arab ulamolari, balkim tajvid ulamolaridan ko'pchiligi chap tarafdan yengil chiqishligini aytganlar. O'ngligingiz, ya'ni sizga qaysi bir tarafligi yengil, o'shanday o'qishligingiz mumkin. Xohlasangiz o'ng, xohlasangiz chap. Tilni ikki yoni deganda bunday ko'ramiz mana. Tilning ikki yoni deganda bunday ko'rasiz. Mana bu tilni o'sha yashil holati bilan, mana shu yashil bilan berilgan rang til yoni bo'ladi.
til yonu derken ana o'sha dotni maxraji bo'ladi. Endi keladi bu til yoni, mana u jag'larga qarasangiz yana ko'rasiz. Mana u jag' tishlariga, jag' tishlarimizga til yoni kelib uriladi. İki taraflama. Tilni uchi mana o sariq turgan joy keladi, mana o tanglayimizni bitgan joyida tilimiz kelib bu tanglayimizni oldini yopadi. İçkaridan kelayotgan tovush, ichkaridan kelayotgan tovush albatta tilni oldinga nima qiladi? Siljitadi. Oldinga suradi. Oldinga surish natijasida til yonlari mana u jag' tishlariga ishqalanish natijasida sizda degan sifat vujudga keladi. Mana bu yerda qarasangiz, Ayman Suyut Hafizahulloh juda yaxshi berganlar. O'shanda tilimiz kelib, oldi tanglaylarimizni bitirgan paytda o'sha sariq rang bilan berilgan bu o'rin hech qachon o'sha bu yerda nima ittika mana bo'lmaydi bu yerda. Mintaqatu talamus min g'ayri dog'. Bu yerda tilni bosib turib, til bilan u yerga qattiq kuch berish, urilishlik holati bo'lmaydi. Balkim mintaqatu dog'ti val ittika deb turib, mana o'ranga beriladi. Demak, tilni ikkala yoni jag'ni ikki tarafiga borib qattiq urilishligi natijasida, ishqalanishligi natijasida asosan tilni kuchi ikki yonida bo'ladi. Til uchlari bo'lsa faqatgina o'sha tanglayimizni tepa qismini yopishligi bilan faqat o'sha ishni bajarib beradi. Endi mana bu yerda masalan botni bir holatda to'lqinlanib turgan holda ikki taraflama bu tarafi bir taraf olingan, u tarafi mana bu yerda albatta ikki tarafini ko'rasiz, yashil tarafi. Shu holda ikki tarafi o'sha tilni ikki yoni jag'larga ishqalanishlik natijasida degan holatda istitola sifatini olib kelishligini ko'rasiz. Albatta biz bu so'zlarni qisman bo'lsa-da istitola sifatini yoritar ekanmiz, istitola sifatini o'rganar ekanmiz, unda aytdik. Til ustida kelgan havo keldi, tilni yon oldini yopiqligini ko'rdi. Mana u sariq joyi yopiq. Keyin u havoni vazifasi shu. Havo u yoqdan harajat qilinib yoki sarflanib chiqqandan keyin u bo'ldi og'zimizdan chiqib ketishi kerak. U chiqishlik uchun oldinga yurdi, harakat qildi va tilni oldinga qarab u havoni kuchida til oldinga qarab surildi. Mana shu mahraj surilishlik faqatgina botda bo'lishligini aytdik. Ana o'sha surilishlik natijasida bu istitola sifatini yaralishligini aytdik. Endi men sizlarga bularni harakatlik holati. Endilikda kitobdagi so'zlarni birgalikda o'qiymiz. Faqat e'tibor beradigan joyimiz buni oddiy d ga o'xshab o'qib qo'ymasak bo'ldi. Xo'p, buni o'qib ko'ramiz. Doifu. Doifu. Endi munisini qarang. Kim munisida yumaloq kelsa, ozgina ushlab turiladi. Os talaffuziga e'tibor berib bilib olsangiz bo'ladi. Ya'niki oddiy o'qilmaydi, sar ushlab turib, keyin talaffuz qilinadi. Shunda ablu. Ablu. Endi munisini o'qib ko'ramiz. Dohbu. Endi bu so'zni qarang, keyin e'tibor bering, ustida cho'p chekasi o o'qilyapti, shunga e'tibor berasiz. Keyin bu yerda b harfi kelyapti, ya'niki ba harfi, ba harfini ustida ham yumaloq kelsa, iga mol tebratilarda, shunga e'tibor berasiz. Shunda dobatu. Endi bunisini o'qib ko'ramiz. Dafu. Ardu. Hamda yana bu so'zga e'tibor beramiz. Ustida yumaloq kelyapti, og'izgina ushlab turiladi, b harfini yumaloq kelyapti, iga mol tebratiladi. Shunda madribi. Endi pastdagi so'zlarni o'qiymiz. Bunda ham shu ozgina ushlab turamiz hamda b da ozgina iga mol tebratamiz. Shunda mirobi. Bunda ham shu d ozgina ushlab turiladi hamda b iga mol tebratiladi. Buribi. Endi buni sinab ko'ramiz. Taburibu. Aburibu. Naburibu. Bunda ham e'tibor beramiz. Bu yoqda ozgina ushlab turiladi hamda bu toga e'tibor beramiz. Qo'porroq o'qiladi. Shunga e'tibor beramiz. Idoroba. Endi pastdagi so'zlarni o'qib ko'ramiz. Yoribu. Mana bunda ham sin ustida kelsa ozgina sirg'antiramiz, buni bilamiz. I bugungi o'tgan harfimiz ustida kelsa ham ozgina ushlab turiladi shunda. Istabafa. Bunda ham shu sin ustida sin harfi ustiga kelyapti, ozgina sirg'antiramiz hamda bu yerda ozgina ushlab turamiz shunda. Yastabifu. Endi ushbu so'zlarga e'tibor beramiz. Oddiy d bilan endi mana farqini ko'rishingiz mumkin, mana bu yoqda ham. Mana endi shularda hozir birgalikda farqini ko'ramiz, qarang. Darsu, borsu. Wada'u, wad'u. Ba'du, ba'du. Xullas, shu holatda hammasini o'qib ko'raverasiz. Yana bir takrorlab o'taman. Bu oddiy o'zimizni d emas, bu qo'porroq, yana bitta ism bor, uni qo'pol d ham deb ataladi. Shu holatda ham atasangiz bo'ladi, hamda ustida kelsa nima o'qilar ekan? O o'qilar ekan hamda ustida yumaloq kelsa ozgina ushlab turilar ekan. Asosiy qoidalari mana shu. Qo'pol harflar orasiga kiradi bu ham. Shularga e'tibor bersangiz bo'ldi.
sizga uygay sifi har doimgidek birinchi leksiyani ko'chirib olasiz hamda hamma so'zlarni yozib bizga jo'natsangiz, biz har doimgidek tekshirib beramiz. Lekin bu harf sal qiyroq hisoblanadi haqiqatdan. O'rganib olganingizga qadar takror-takror qaytarib turasiz, inshaalloh o'rganib ketasiz.